maddohlik jamiyatga katta balo ofat olib keladi. Birovlarni noo'rin maqtab, ularni ko'tarish orqali haligilar hovli qilib ketib, maqtamaganlarni yomon ko'radi, omib qoladi. Maddohlar o'zi hech narsa qilmasa ham, jamiyatga bir foyda keltirmasa ham, xalqning xizmatida bo'lmasa ham, maddohligini kasb qilib olib, o'ziga obro' topishi mumkin. Orada jamiyatda g'alati bir holatni vujudga keltirishi mumkin. Mana shu e'tibordan maddohlik qoralanadi. Ayniqsa kishini yuziga maqtashni payg'ambar alayhisolatu vasallam hech xush ko'rmaganlar. Yuziga maqtashni xush ko'rmaganlar, buni doim qaytarganlar. Qaytarish amallaridan biri yana bir hadisda keladi. Bir majlisda o'tirib bir odam Hazrati Usmonni yuzlariga maqtab qopti. Shunda sahobalardan katta sahobalardan Miqdod ibn Aswad radhiyallohu anhu shart turibdilarda hovuchlab tuproqni olib haligi maddohni yuziga sochib qopti. Odamlarga nima buni qilyapti degan savol tushganda men Rasulullohdan eshitganman. Maddohni yuziga tuproq sochinglar deganlar. Bu mana shunga yarasha ish qildi dedilar. Haqiqatan hassu ala wujuhil maddahin turoba hadisi juda ko'p keladi. Bir necha yo'llar bilan rivoyat qilinganlar, ana maddohlarni yuziga tuproq sochinglar. Bular o'sha og'ziga tuproq kirib jim bo'lsin. Bo'lmasa, mana shu noo'rin qiladigan ishlari bilan ko'pchilikka avvalo o'sha maqtayotgan shaxsiga zarar keltiradi. Maqtayotgan shaxs alidaqa yo g'ururga ketib qolishi mumkin yoki dangasalikka yuz burishi mumkin. Yaxshi bir qobiliyatli odamdan jamiyat ajrab qoladi. Noorun maddohlikni oqibatidir.